Yeni navbatdagi tengsizliklarni ko'ramiz. Mana bu ikkita tengsizlikni. E'tibor bering bu yerda kub ildiz ostida, kub ildiz ostida fx. Agar tengsizlikda bu yerda kub ildiz ostida bo'lsa, u holda biz birdaniga kub 3-chi darajaga oshirishimiz mumkin. Ya'ni mana bu tengsizlikdan biz fx kichik g ning kubi x tengsizligini hosil qilamiz. Mana bu tengsizlikdan esa fx katta gx fx ning kubi tengsizligini hosil qilamiz. Bu yerda fx manfiy bo'lishi ham mumkin, musbat bo'lishi ham mumkin, 0 ga teng bo'lishi ham mumkin. Demak, hamma holda mana bu tengsizlik, mana bu tengsizlikka teng kuchli. Birinchi tengsizlik mana bu tengsizlikka teng kuchli. Shunday qilib bu tengsizlikni o'rniga biz mana bu tengsizlikni yechishimiz mumkin, buni o'rniga mana bu tengsizlikni yechishimiz mumkin. Misol ko'ramiz. Bitta misol ko'ramiz. Bu yerda mana f ning o'rnida mana bu ifoda kelyapti. G ning o'rnida mana bu x + 1 kelyapti. Ikkala tomonni kubga oshiramiz. Albatta bu yerda mana a + b mana bu formulani bilishimiz kerak. A + b ning kubi teng a kub + 3 a kvadrat b qo'shib 3 a b kvadrat qo'shib b kub. Mana bu formulani bilishimiz kerak. Va kubga oshiradigan bo'lsak 19 qo'shib x ning kubi kichik a + b ning kubi mana bu formulaga ko'ra o'ng tomonni quyidagicha yozishimiz mumkin. 3x kvadrat qo'shib 3x qo'shib 1. Endi hammasini bir tomonga o'tkazamiz. X kublar bir-birini yo'qotadi. 3x kvadrat qo'shib 3x minus 18 katta 0 dan tengsizlikni hosil qilamiz. 3 ga bo'lib yuboraylik. Bu holda x kvadrat qo'shib x minus 6 katta 0 tengsizlikni hosil qilamiz. Chap tomonni ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Buning uchun teng 0 deb yechamiz tengsizlik tenglamani. Uning ildizlari x teng 2 va minus 3. Chunki ularni qo'shsak minus 1 ga teng. Mana bir bu yerda bir turibdi. Ko'paytirsak minus 6 ga teng. Bu sonlarni sonlar o'qida belgilaymiz. Mana ikkita sonni belgilaymiz. Minus 3 kichigi 2 kattasi. Tengsizlik qat'iy. Demak bu sonlar yechimga kirmaydi, chiqarib tashlaymiz. Endi oraliqlarni, ishoralarini topamiz. Xo'p, ko'paytiruvchiga ajratishimiz ham mumkin. Bu yerda mayli ajrataylik. X minus 2, X plus 3. Katta 0 dan. Ana bunday ajraladi. Xo'p, endi mana bu oraliqdan birortasini olaylik. 2 dan katta. Masalan 3. X teng 3 bo'lsin. 3 ni qo'ysak, 3 minus 2 musbat. 3 plus 2 musbat, musbat ko'paytirib musbat, musbat bo'ladi. Bu oraliqdan 0 ni olaylik. Manfiy, musbat, manfiy bo'ladi. Bu oraliqdan x teng minus 5 ni olaylik. Manfiy, manfiy, musbat bo'ladi. Shunday qilib biz oraliqlarning ishoralarini topdik. Endi tengsizlikni yechimini topamiz. 0 dan katta. Demak bu pluslik oraliq yechim ekanini bildiradi. Mana bu oraliq va mana bu oraliq. Shunday qilib javob minus 8 dan minus 3 gacha va 2 dan plus 8 gacha.